Assalamu alaykum. Men Registon o'quv markazi Sayran filiali kimyo ustozi bo'laman. Sizlarga kimyo uchun kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni qisqacha video tarzida berib boramiz. Kimyo fani moddalar, ularning tuzilishi va ularning xossalarini o'rganadigan fandir. Fan predmeti bu modda. Kimyo fanining eng kichik darajasi esa atom deyiladi. Hozir esa atom so'ziga ta'rif beramiz. Atom o'zi nima degan? Atom musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida harakatlanuvchi elektronlardan tashkil topgan elektron neytral zarrachadir. Demak, doskaga qaraymiz. Atom eng kichik zarra bo'lishiga qaramasdan, u ham bir necha kichik qismlardan tashkil topgan ekan, ya'ni proton, elektron va neytron. Proton zaryadi +1 ga teng va massasi 1 ga teng ekan, elektron zaryadi -1 ga teng va massasi 0 ga teng ekan. Ya'ni bu massasi massaga ta'sir qilmaydi degani. Neytron esa zaryadi 0 ga teng va massasi 1 ga teng ekan. Demak, neytron zaryadsiz bo'lar ekan. Xo'p, bizda endi har bitta narsani o'rtasi yadro deb ataladi. Buni bilamiz. Atomni ham oladigan bo'lsak, uni yadrosida proton va neytron joylashgan ekan. Uning atrofida esa elektronlar joylashgan ekan. Ya'ni manfiy ishorali. Proton va neytronlarning qo'shilmasi bizga nukleonni beradi. Proton zaryadli nukleon, neytron esa zaryadsiz nukleon deb ataladi. Va uning atrofida elektronlar manfiy ishorali aylanib yuradi. Endi esa bunga qaraymiz. Tartib raqam zaryad, proton va elektronlar teng deb ishora qo'ygan ekanman. Rosta ham bular bir-biriga teng bo'ladi. Ya'ni tartib raqami necha bo'lsa, uning zaryadi ham shuncha bo'ladi, protoni ham, elektroni ham shuncha bo'ladi. Bular bir-biriga teng shuncha. Bu esa molekulyar massa, nisbiy atom massa deb ataladi, R harfi. Buni qanaqa qilib topar ekanmiz? Buni protonga neytronni qo'shish orqali topamiz. Bunga bitta misol qilib keltiramiz. Oltin gugurt. Davriy jadvalda tartib raqami, ya'ni protonlar soni 16 ga teng va neytronlar soni ham 16 ga teng. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, proton va neytronni bizda uning molekulyar massasini beradi. Ya'ni 32 ga teng ekan oltin gugurt massasi. Endi esa bunga qaraymiz, neytronni topish formulasi. Neytronni qanaqa topamiz? Neytronni nisbiy atom massadan protonlar sonini ayirgan holatda topar ekanmiz. Bunga bitta misol keltiramiz. Alyuminiy neytronlar sonini topamiz. Alyuminiy massasi 27 ga teng ekan nisbiy atom massasi va uni protonlar soni 13 ga teng. 27 dan 13 ni ayirganimizda esa neytronlar soni 14 ga teng bo'ldi.